O'quv markazida o'quvchilarni birinchi sinov darsidayoq qanday qilib ushlab qolish mumkin? Bu texnikalar o'quvchilarni birinchi sinov darsida 30% ga ushlab qolish imkoniyatini beradi. Qiziqmi? Demak, birinchisi, albatta, sinov darsida tanishuvni o'tkazib oling. O'zingiz haqingizda va o'quvchilar bilan yaqindan tanishib oling. Bu o'quvchilarni darsda komfort his qilishiga, qo'rquvlarni bartaraf etishga va bir biri bilan yaqinlashib, do'stona munosabat bo'lib olishiga katta yordam beradi. Shu bilan bir qatorda ikkinchisi, albatta, o'sha darsda mana shu kurs davomida 2 yoki 3 oyga o'quvchilarni nimalar kutayotgani haqida xabar bering. Bu ekskursiyalar bo'lishi mumkin, bu o'ziga xos qiziqarli darslar bo'lishi mumkin, bu ko'chada o'tkaziladigan qandaydir mashg'ulotlar bo'lishi mumkin. O'quvchilarni oldinda nima kutayotganini qiziqtirib, ularga noan'anaviy shaklni albatta taqdim eting. Uchinchisi, eng muhimi esa, birinchi darsdayoq o'quvchilar bilan do'stona munosabatni shakllantirib oling, chunki o'quvchilar o'qituvchi bilan baryerni his qilganida ularda qo'rquv va fikrini bayon eta olmaslik, bu esa o'rtadagi uzilishga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Sizga shunday ma'lumotlar va shunga o'xshash pedagogik ma'lumotlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, darhol sahifamga o'tib oling. Bunday ma'lumotlarni ko'pini ulashishga niyat qilganman.